بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh aziz birodarlar savol javob ruknimizdan navbatdagi suhbatimizni davom ettiramiz alo subhanava taolo bu suhbatni barchalarimizga manfaatli qilsin bugun o'sha chilla o'tiribmiz hammamiz ya'ni karantin o'zi o'zbek tilida qirq kun bir joyda o'tirishga aytilar ekan chilla haqida har turli gap so'zlar bo'lardi bugun hammamiz tanqid qilganlarimiz ham tanqid qilmaganlarimiz ham chilla o'tiribmiz bundan foydalanib inshoalloh nabiy alayhissalotu vassalomdan sahih bir rivoyat bor qo'lingizda xurmo ko'chati bo'lsayu uni ekish imkoniyatingiz bor ekmoqchi bo'lib turibsizu qiyomat paydo bo'lib qoldi qiyomat qoyim bo'ldi nima qilasiz xurmoni tashlab ketmang deganlar u xurmoni ekib qo'ying deganlar biz hali inshaalloh robbil alamin kelajakda juda ko'p yaxshi umid orzularga erishamiz payg'ambar alayhissalotu vassalom yaxshilik bo'ladi bu islom ummati albatta albatta e, ro'shnolik ko'radi g'alaba qiladi islom ummatiga boshiga kelgan har qanday musibat har qanday imtihon uning foydasiga xizmat qiladi degan bir qancha sahih rivoyatlarda bashoratlari bor shu bashoratlardan biz iymon e'tiqod bilan e, bir e, ishonch quvvat olib bugun suhbatimizni davom ettiramiz bizga e, ya'ni savollar uchun maxsus bot kanalimizga erkinjon degan bir profildan so birodarimiz savol beryaptilar assalomu alaykum savolim shuki ayolining ichki kiyimlarini hazil mutoyiba tariqasida kiyish shariatga to'g'ri keladimi bu haqda nima deyilgan deyaptilar bu joyda ikki xil savol bor birinchisi erkak kishi o'zining ahli ayoli bilan hazil mutoyiba qilsa bo'ladimi mavzuning birchi qismi yana bir qismi bor unda erkak kishi ayolining kiyimlarini bo'lib ham ichki kiyimlarini kiyib hazil mutoyiba qilsa bo'ladimi deyaptilar demak buni ikki qismga ajratib olishimiz kerak avvalo masalani o'sha şey, ayollarning kiyimini erkak kishi kiysa bo'ladimi erkak kishiga o'zini o'xshatadigan ayollar haqida nima deyilgan yoki ayollarga o'zini o'xshatish haqida shariatda nima deyilgan degan mavzuga biroz e'tibor qilsak keyin hazil mutoyiba to'g'risida ham inshaalloh biroz suhbatlashamiz ayollarga o'zini o'xshatish islom shariatida ayollarga erkaklar o'zini o'xshatishi erkaklarni o'zini ayollarga o'xshatishligi gunohi kabiralardan sanaladi gunohi kabira ya'ni katta gunohlardan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadisi shariflarida kelgan ya'ni qattiq qaytariqlar la'natga jahannam bilan qo'rqitishga aloqador hadislar kelgan ge, bo'lsa o'sha amallarni islom ulamolari bir ittifoq kabira gunohlardan deyishgan imom zahabiyning e, kaboir degan kitoblari bor kaboir katta gunohlar ularni sanaganlar ulamolar buni yetmishtadan 70 yetti yuzgacha chiqarishgan ya'ni yetmishta kabiro gunohlar borligini sanashgan buni har xil e, suratda keltirishgan har kim har xil uslub e, qo'ygan lekin ulamolar ittifoq qiladi kabiro gunoh nimadan tashkil topadi desa alloh va uning rasulini la'natiga qolgan ish bo'lsa o'sha kabira gunoh deyiladi yoki qur'oni karimda hat jazo tayin qilingan gunoh bo'lsa u ham gunoh kabira deyiladi masalan zino hat joriy qilingan va ta'zirlar bor ta'zir haddan tashqari uni jamiyatda odamlarning tabiatlariga ta'sir qiladigan darajada jazo berish masalan qamoq ta'zirlarga kiradi ba'zan yoki surgun qilish ta'zirlarga kiradi kaltaklash ta'zirlarga kiradi shunga o'xshagan şey, ta'zirini berib qo'y deydiyu o'sha ta'zirini berish butun hamma ommaning oldida bular ham shu amalga sabab bo'ladigan amallar demak kabira gunoh deyiladi islomiy <laughs> <laughs> التي يلعن صاحبها يلعن صاحبها وهي من كبائر الذنوب التي تهلك صاحبها صاحبها ودليلهم في ذلك أن في هذه الأفعال مناقضة ومخالفة للفترة السليمة فترها الله سبحانه وتعالى لعباده ولما في التشبه من المفاسد الدينية والدنيوية دمك o'zini ayollarga <laughs> o'xshatish yoki <laughs> ayollarni <laughs> o'zini erkaklarga o'xshatish ayol <laughs> shoda erkak shoda bo'lib olishlik bu sog'lom fitratga zid narsa sog'lom tabiatlik odamning fitratiga zid bo'lgan narsa bu dunyo <laughs> va oxiratning mafosid buzuqliklarini keltirib chiqaradi insonning dunyosini ham fasodga aylantiradi oxiratiga ham fasod keltiradi imom يعني الإمام لادمزن، الإمام بخاري، رواية قليا النبي صلى الله عليه وسلم أйтادلاركي، بحدثنا ابن عباس رضي الله عنهما رواية قليا. لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المتشبهين من الرجال بالنساء.

allohning rahmatidan mahrum bo'ladi uzoqlashadi quviladi eng birinchi la'nati maxluq shayton asli islomda musulmon odam boshqa bir insonni la'natlashligi qoralangan la'natlab bo'lmaydi kimnidir la'natlashligingiz to'g'ri emas yaxshi ish emas doim kimnidir la'natlab yuradigan odam dunyoda shahid bo'lolmaydi oxiratda shohid bo'lolmaydi degan ma'noda hadislar bor sahih rivoyatlar bolar demak bu masalani o'ta jiddiy ekanligini e'lon qilgan zot nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zini ayollarga o'xshatib olgan erkaklarni la'natlagan ekanlar o'sha paytda munofiqlar payg'ambar alayhissalotu vassalomning shunga o'xshagan gaplarini atrofdagilarga kalaka qilishardi o'zi odamlarni la'natlab bo'lmaydi deydi o'zi falonchini la'natlaydi bu nimaga ikki ik xil gapiradi qilishardi bu gapni tarqatadiganlar kimligi noma'lum edi tanimas edi hech kim man avval ham suhbatlarda aytyapman bugun xuddi shu ishni qilayotganlar bu ikki xil gapiradi deyishadi aslida qarasangiz ikki xil gapni ikkalasini o'rni bo'ladi ikki xil gapni ikkalasini o'rni bo'ladi nabiy sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam la'natlashlikni yaxshi axloq emasligini ayta turib lekin o'zini erkaklarga yoki ayollarga o'xshatib olgan erkaklarni la'natlayaptilar bu hadis nimada o'xshatish tashabbuh kalimasini ham ulamolar sharhlashar ekan bir qancha narsani aytishgan birinchisi kiyimini kiyib olishlik ayollarni kiyimini kiyib olgan erkak kishi payg'ambar alayhissalotu vassalomdek duosi ijobat bo'lgan allohdan mubosharadan vahiy olib turgan jabroil bilan ko'rishib turgan zotning tilidan la'natlangan oddiy odamni tilidan emas ayollarning kiyimini kiyib olib endi man nima deyapti paradistman deyapti paradistemish ayollarni kiyimini kiyib olib xotinlarni mashshoqlarini suratiga o'zini bo'yab bezab to'ylarga borib shuni to'yga olib borgan odamning aqli qayerdan dopliginikini bilmayman lekin shularni olib borib olib to'y o'tkazishyapti şey odamlar payg'ambar alayhissalotu vassalom la'natlaganlar shularni endi bu la'nat birodarlar oddiy gap emas va oddiy zotdan aytilayotgan gap emas va bu kabi gaplarni payg'ambar alayhissalom shaxsiy tabiatlariga yoqmagani uchun qilmaydilar bu tabiatlar bu la'nat allohning vahiysi bilan aytilayotgan gap hisoblanadi chunki nabiy sollallohu alayhi vasallamning din ma'nosidagi gaplarining barchasi vahiy hisoblanadi agar u qur'on bo'lsa kalimasi ham ma'nosi ham allohdan bo'lgan vahiy tilovati savob bo'ladigan vahiy lekin payg'ambar alayhissalotu vassalomning o'zlaridan jumla tuzilsa bu hadis ma'nosi ollohdan bo'ladi ma'nosi e, alloh olloh va taolodan vahiy qilinayotgan vahiy bo'ladi payg'ambarimiz o'zini xotinlarga o'xshatgan erkaklarni la'natladilar birinchisi shu kiyinishda qoshini terdiradigan yigitlarni ko'rishni boshladik qo'shtirnoq ichidagi yigitchalarni yigitxon qoshini terdirar ekan erkak kishi qoshini terdiradimi la'natga sabab bo'ladigan ishlardan o'zi ayollarga o'xshatib manikyur pedikyur qildiradiganlar bor la'natga sabab bo'ladi birodarlar kiprik qo'yib oladigan yigitxonlar bor ekan la'natga sabab bo'ladi birodarlar ayollarning kiyimini kiyib olish paradistmanmi paradist emas paradist ular parazit ular parazit, ulaz. parazit. bu ishlar birodarlar joiz emas shuning uchun qo'rqiladi ya'ni ehtiyot bo'linadi o'zining ayolini ham kiyimlarini kiyib o'ynashib u kulgi qilmasin kulgini o'yinni boshqa jihatlari bor bu mavzuga ham biroz to'xtalib o'tib ketamiz nabiy sollollohu alayhi vasallam oysha onamiz bilan ba'zan hazillashardilar <coughs> hal o'rtalarida yugurish musobaqasi bo'lardi yoshliklarida bir musobaqa qildilar musobaqada payg'ambar alayhissalotu vassalomdan o'tib ketdilar biroz keyin oysha onamiz biroz to'lishganlaridan keyin musobaqada payg'ambar alayhissalotu vassalom o'tib ketdilar shunda oysha onamiz bu safar o'tib ketdingiz deganlarida de birga bir deb qo'ydilar u avvalgisi bilan e, oldin sen yutgan eding endi man yutdim dedilar shu o'yin hazil shu payg'ambar alayhissalotu vassalom hazil qilardilar ayollari bilan hazillashardilar lekin yolg'on gapirmasdilar bir kuni imom buxoriyning rivoyatlarida uylariga kelsalar oysha onamiz so'radilar qayerdan kelyapsiz dedilar janozadan kelyapmiz sen ham o'lsang seni ham yuvib kafallab o'zim janozangni 'qiman o'qiyman dedilar hazil hazil mutoyaba er bilan xotin o'rtasida bo'ladigan ish lekin haq gap mana shu gaplardan ham ulamolar fiqh olishgan fiqq fiqhiy natija olishgan jumhur fuqaholar er ayolini yuvsa bo'ladi buxoriyda kelgan shu hadis rasulullohning hazillari hazil tariqasida aytgan gaplari oysha onamizni o'zim seni yuvman yug... deganlari shu fiqh bo'ladi deyishgan bundan bizni hanafiylar ham fiqh olishgan nima deyishgan er o'zini xotinini yuvolmaydi er tirik qolsa xotin o'lsa xotin nomahram bo'ladi uni o'zini eri yuvmaydi nimaga bu hadischi desa bu hadis aynan shunga dalil qanaqa dalil payg'ambar alayhissalomning boshqa hadislari bor hamma nasablar uziladi manga bog'langan uzilmaydi deganlar hamma nasablar uziladi manga bog'langanlar uzilmaydi demak payg'ambarimizga bog'langan oysha onamiz payg'ambarimizning ayollari nomahram bo'lmaydi u xos rasulullohga tegishli bu hadisga amal qilaman deb hadrati umar roziyallohu anhu ali karramallohu vajhahuning qizlariga sovchi bo'lganlar qizingni menga ber deganlar nimaga payg'ambar alayhissalomning nasablariga man ham qo'shilib olay qiyomatda bu nasab uzilmaydi deganlar o'sha hadisni rivoyatini keltirib hadrati usmon xotinlarini ayollarini yuvganlarku ha yuvganlar chunki payg'ambarimizning qizlari nasab uzilmaydi ularda hadrati ali Fatima fotima roziyallohu anhuni yuvganlarku ha yuvganlar bizni hanafiylar aytadiki u ham nasab uzilmaydi ular boshqa hammaga tegishli emas abdurahmon ibn Af avf yuvganlarku ha abdurahmon ibn avfning bitta o'zlarini ishlari butun ummatga dalil bo'lmaydi mana bu joyda qaranglar <laughs> qanaqa usul kerak maturidiy ash'ariylarning dalillarini shu qadar ya'ni ohot yaqinni ifoda qilmaydi degan gapda shu dalil ishlaydi ohot yakka kishining qilgan ishi yakka o'zining mubosharatan tashabbusi bilan qilgan ishi uning ishtihodi sahobaning ishtihodi ular din nomidan yolg'on to'qimasliklari aniq lekin u kishi bu ishtihodni o'zlaricha tushunganlar jumhur buni qabul qilmagan ya'ni sahobalardan boshqa hech kim yuvmagan yuvganlari payg'ambar alayhissalomga yaqin bo'lgan mana bu hazil tariqasidan chiqqan gapni aytyapmiz payg'ambar alayhissalotu vassalom sofiya binti ahtab degan onamizni oldilar sofiya juda mashhur ayol bo'lganlar yahudiylarning amirini qizi bo'lganlar u asr tushganda zarbulmasal ayol edilar juda go'zal xushsurat bo'lganlar mo'minlarning onasi hammaning og'zida bo'lgan bu gap hatto uni asr olgan sahobai jalil bu ayolga payg'ambar alayhissalotu vassalom loyiqlar payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga e, beraman deb bergan payg'ambar alayhissalotu vassalom uni olganlar nikohlariga olganlaridan keyin oysha onamiz burqalarini taqib borganlar chunki juda madinada gap tarqagan eng go'zal ayol sofiya deb kirib ko'rib chiqqanlar kundoshlarini ko'rib chiqsalar payg'ambar alayhissalom turibdilar payg'ambar alayhissalom aytganlarki qalay ekan deganlar ya'ni ayollari bilan hazillashyaptilar şey lekin rost hazil qilyaptilar qalay deganlar shunda oysha onamiz rashlari qo'zg'ab ha endi yahudiyni qizida deganlar yahudiyni qizida deganlar ya'ni kundoshga kundosh hech qachon chiroyli ko'rinmaydi ya'ni bu ka, ya'ni to'g'ri shar'iy nuqtai nazardan hazillash joiz bor mumkin qilsin hazillashsin lekin ayolini ishtonini kiyib olish o'zinikini aytyapmiz biz uyni ichida bo'lsa ham biroz noqulay aytishligingiz ay, o'zi noqulay ish endi endi ko'chaga chiqib man paradistman san'atkorman deb ayollarni ishtonini kiyib olib qosh ko'zini terib lablarini bo'yab falonchiman deb to'yxonaga borib ashula aytayotgan odam Allohning la'natiga qolgan odam birodarlar bularga qarshi biz gapirmas balo ommadan keladi nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar sahih rivoyatda yo amr ma'ruf nahiy munkar qilasizlar yoki olloh sizlarga shunday balo jo'natadi boshqa rivoyatlarda yoki olloh sizlarga baloni umumiylashtirib jo'natadi yaxshi kim yomon kim ajratib o'tirmaydi kimdir bugun mana bu bo'layotgan viruslarni biologik qurol deyapti haqiqatda biologik qurol bo'lishi mumkin lekin qirq yil qirg'in bo'lsa ajali yetgan o'ladi mana shu o'rinlarda birodarlar safimizni aniqlab olishimiz kerak biz qaysi safdamiz biz gapirib aytishimiz kerak aytishi kerak bo'lgan odam aytishi kerak man hayron qoldim shu parazitlarni ya'ni e, parazit san'atining san'atkorlari qo'shtirnoq ichida xotinlarning ishtonini kiyib olib to'yma to'y yurayotgan parazitlar bularni gapirsak bizga qarshi ya'ni o'zini haqqini da'vo qilib chiqyapti da. bu haqmish bu birovni ko'nglini ortmasmish pul toparmish axlat yesang bo'lmaydimi shundan ko'ra mana shu yo'ldan pul topgandan ko'ra axlat titkilab axlatxonalardan bakalashka topib shuni sotib pul top shuni yegin shuni shu halol shu shu rizq halol senga lekin meni juda manga nafsoniyatga tegayotgan narsalardan biri o'zbek millatimizni ichida chiqyapti bular jasmina degan bitta iflos rossiyada yuribdi hozir o'zbek millatidan chiqqan o'zini xotinga aylantirib olgan buni yana kasallik deb oqlab qo'yadi o'zini ollohning balosi shu ichimizda shu viruslar ruhiy viruslar bu, bular bularga qarshi turishimiz kerak birodarlar gapirishimiz kerak o'rni kelganda to'xtatishimiz kerak bu millatning nomusi bugun bugun birodarlar bekordan bekorga behudadan behudaga boshimizga bu ishlar kelyapti degan odam adashadi o'zidan o'zi qandaydir biologik qurol bilan kelib qolgani yo'q bu o'sha şey, biologik qurolni ham kallasini aqlini ishlattirib ishlatmay qo'yadigan zot alloh taolo bu baloni insonning o'ziga balo qilayotgan zot alloh va taoloning imtihoni bu imtihonda ajr mukofot olib chiqib ketadigan zotlar safini aniq belgilab olgan zotlar safingizni belgilang xotinlarni kiyimini kiyib olib ommaning oldiga chiqib to'ylarda man paradistman deb hatto televizorlarda televideniyalarda bular chiqib ommalashib ketyapti hech kim gapirmasa balo kelmasa ajablanarli edi balo kelishligi ajablanarli emas birodarlar bu ishlar ochiq oydin bo'lib ketgandan keyin balo kelishligi va'da qilingan payg'ambar alayhissalotu vassalom la'natladilar mana bu la'nat kim unga like bossa kim u bilan do'st bo'lsa kim uning atrofida shuni qo'llab quvvatlayotgan bo'lsa hammaga yani bu bilan ommaga ketadi balo o'zini xotinlarga o'xshatib yurgan ey kasalvand ya'ni ma'naviy kasal bularni genida kasallik yo'q birodarlar o'zini o'zi aldayapti ular bizni aldamoqchi bu kasallik emas bu buzg'unchilik bu fasod bu fasodni qur'oni karim lut alayhissalotu vassalomning qavmlari shu ishni boshlaganda aytgan edi sizlardan oldin hech kim qilmagan ishni qilyapsizlar hech kim sizlardan oldin bu ishni qilmagan edi dedi mana bu oyat bu lutu, lut lut qavmi alayhissalotu vassalom lut alayhissalotu vassalomning qavmida chiqqan bachchavoz erkak bilan erkakni o'sha e, iflos ishlari kasallik emas buzg'unchilik kayfi safo qo'shtirnoq ichida shou biznesning oqibatida kelib chiqishligini aytyapti alloh taolo avvaldan bo'lganda edi inson zotida genmagen o'tib kelardi lut alayhissalomdan keyin bu ish voqea bo'lgan bugun ham aldanmanglar bu ishni qilib yurganlar o'zini mazlum ko'rsatmasin xuddi trollar mazlum ko'rsatadiyu o'zini biz deydi qamalib qolamiz biz anaqa edik biz manaqa edik xuddi mana shu o'zini xotinga o'xshatgan xotinlarni kiyimini kiyib olgan o'sha trollar ham shular shoshilar anavi burxoniddin iblosiddinovichlar bular shular boshqa kiyimni kiyib olgan o'zi boshqa tabiatan insonning tabiatiga zid ishni qilib olishgan birodarlar safingizni belgilang e'lon qiling biz bularga qarshimiz bunga qarshiligimizni bildirish uchun birodarlar shu suhbatni tarqating safimizni belgilaylik yetkazaylik uni onalari bor ekan haligini onasi bor ekan qarindoshlari unisi ko'p ekan bunaqalar sartaroshxonalarda xotinlarni kiyimini kiyib olib ishlayotgan erkaklar bor ekan yoqammi ushlay desam yoqam hijolat hozir bunga indalmaslik oqibati yaxshi emas payg'ambar alayhissalotu vassalom la'natladilar nabiy sollallohu alayhi vasallam la'natladilar shularni hozir endi nima qiladi bular bu deydi abror domla deydi la'natlayverarkan hammani deydi vaholanki bu la'natni rasululloh aytgan payg'ambar alayhissalotu vassalomning bunday jirkanch ishlariga nisbatan la'natlarini rivoyat qilib hadis sahih rivoyatlarda aytib bersam bir odamlar hammani la'natlayverarekan og'zi yomon ekan buni islomda axloq deb qoladi iye ajoyib ekanku sizlarniki sizlar xohlagan ishinglarni qilsanglar sizlarga qo'l qovushtirib o'tirish kerak ekan sizlarga qarshi gapirsa darrov nima bo'lar ekan nima bo'lar ekan sizlarga qarshi gapirsa axloqi bu, buzuq bo'lib qolarmish e, o'ynab qo'yay seni o'shanaqa mezoningga shaxsiy tushunchasi bilan odamlar din yasaapdi shaxsiy tushunchasi o'zlarini din deb nomlab olgan ularga qarshi gapirsang san dinga qarshi gapirma deydi san dina emassanki san bu jamiyatning ichidagi parazitsan parazit parazitga qarshi turish sof tabiatli insonlarni ishi biz alhamdulillah robbil alamin sof tabiatimizda turibmiz demak ehtiyotimizni qilishimiz kerak birodarlar ayolingiz bilan hazillashishlik u bilan turli o'yin kulgi qilishlik bor payg'ambar alayhissalom sahobalarga ham tavsiya qilganlarida aytganlarki e, har qanday o'yin har qanday o'ynashishlik behuda noloyaniyga kiradi maqsadsiz ish lekin ikkita o'yinda e, maloyani yo'q maqsadsiz e, ish bo'lmaydi nima bittasi ot bilan o'yin qilish otni minib e, urushga tayyorgarlik ot o'yinlari masalan ot musobaqalari bular o'yin ikkinchisi ayolingiz bilan hazillashish Hazrat umar roziyallohu anhudan rivoyat bor Men deganlar ko'chada erkak rijolman uyda yosh bolaga o'xshayman ayol bilan munosabatim deganlar ayollari bilan kulgi o'yin kulgi qilarkanlar lekin ko'chaga chiqqanlarida bu o'yin kulgi yo'q jiddiyatlarini saqlaydilar islom tabiati bu shuning uchun buni biz ogohlantirib qo'yishimiz kerak